Andijonlik polvonga bir qarsak bo'lsin. Qarsak, qarsak. Temurxo'jadan Zafar polvon. Toshkentdan mehmon polvon Ismoil polvon. Polvon jo'raslar otini qo'yganman. Ikkovi solimi Shopik Dilshod akadan 200 ming, Saraqo'lim Nurali akadan 100 ming, 300 ming polvonlar solimi. Nurali akani 100 mingini yana bittasiga qo'shib qo'yaman. Olishadi polvonlar. Mana shu Nilufar qizimizga va san'at qilib Nurali akadan 100 ming bor edi. Polvonniki halol. Agar bir tengi chiqsa, qizlar kelsa, keyin ko'ramiz. Mehnatdan chiqadi. Mehnatdan bor. G'iyos, shu tovoqlar boshlanguncha ikkovini kurashtirganingda sen. Ey, bo'lib ber shu bachalarni. Ustida katta katta. Kattarani qo'y. Bir soat o'ynabdi. Senga yangi suvishtak berdik, ey. Maqbulga sotib oldik. Ikkita bacha bilan umrim o'tib ketaman. Bitta suvishtak. Qo'yib, polvon, polvonjon, uka. G'iyos aka, arting bo'lardi bu yoqda. O'zingni ham hurmat qil, raqibni ham hurmat qil. Hozirdan o'rganmayman bu narsaga. Ey, katara katara endi. Bachalarda ham 2 soat olishdi. Kattaroqlar, yo'q, maydalar bo'ldi. Kichkinalar bo'ldi. Yo'q. Haqiqatan 2 soat olishdi. Ko'rsin rejissyorlar. Chappa chappa. Bor, bor. Mana shu yer sal barday bo'lyapti-da, mana shu davraga qo'yilgan odamlar qolsin, iltimos akalar, qolganlar. Kimlar ey qolganlar ey? Davraga tegishli bo'lmagan odamlar Erkinboy. o'tirib tursin. Sizdan olishim deyapti. Kim chiqadi? Birov chiqsin. Anvar. Katta aytyapsan. Barli bo'cha qildik. Zarni bo'z yig'ildi. Temurxo'jadan Boboshek polvon. Boya ham bitta yiqituvdi. Aziz, bu yerga Ha, hammasi yig'ilsam o'g'il bitta balandini olib qo'y. Kattaga chiqaman. Yiqilim deydi. Yolg'ondan bo'lsa ham bizga Mayli yiqildim. Ilmdan Akobir polvon. Aytaymi? G'iyos Mehmonga yiqilib beraymi? Shamatov G'olib akani hisobidan 200 ming. Men yiqilman. G'iyos keldi. O'tdi, G'iyos aka qarang, omadlaring bersin. Shukrli Sherali aka nomidan ham 100 ming so'm keldi. Rahmat Sherali. Bular bo'ldi maydalar, ey. Bo'ldi, o'tiringlar, bo'ldi. U kichkinalar aylantirmang aka. Ey, Bo'ldi bo'ldi, kichkinalar. maydalar qo'yinglar ey. Ey Aziz ey. Kim Aziz. tushunasan-da? Aziz polvon,